Assalomu alaykum. Kimdir ensasi qotib, kimdir kimnidir himoya qilish kerak bo'lsa, iltimos kommentariy yozmanglar, o'tkazvoringlar, inobatsiz qoldiringlar. Bugungi video murojaatimni yozsam to'g'risi eplolmayman. Shaxsan O'zbekiston Respublikasi prezidenti muhtaram Shavkat Miromonovich sizga qoldirmoqchiman. Sababi o'tgan safargi video murojaatimdan keyin korrupsiya boshlandi deganimdan keyin O'zbekiston Respublikasi Davlat sanitariya epidemiologiya nazorat markazi bosh vrachi Almatov Bahrom Ibragimovich meni chaqirdilar qabullariga. Yangiyo'l tuman Davlat sanitariya epidemiologiya nazorat markazi bosh vrachi Mamatov Navruz Karimovich bilan men bordik kecha soat 3 da. Komissiya a'zolari o'tirishibdi degan ishchi guruh mani shikoyatimni o'rganib chiqish maqsadida. Men o'sha video murojaatda ham aytib o'tganman, birovni shaxsiyatiga tegishdan juda ham qo'rqaman. Nimagaki o'zim shaxsiyatimga kimdir deysa, odamga juda yomon ta'sir qiladi boshimdan o'tganda. O'shaning uchun birovni shaxsiyatiga tegishga juda ham qo'rqaman. Aytib o'tgandim, telefonimda bitta ikkita audio zapislar bor, eshitib ko'ringlar, lozim topsanglar chora ko'ringlar, bo'lmasa korrupsiyani oldini olishga harakat qilinglar deb iltimos qilib video murojaat qildim. O'sha video murojaatdan keyin kecha bizga bordi, chaqirishdi. Kirib video murojaatni audio zapisni eshitishdi-da, Almatov Bahrom Ibragimovich yana tanishtirdilar, hozir esimda yo'q. Endi bitta narsa, xalq mana vatandoshlar, guruhdoshlar, hozir mani qachondir ko'rsanglar, kommentariy qoldirasizlar degan umiddaman. Agar birontasi birontasiga pora berayotganda 6 guvoh bilan olib kirib pora beradimi? Mana shu narsa odamni ja g'alatanu bo'ldimda, men birovga pora berib ko'rmaganmanda, birovdan pora olib ko'rmaganman, hech pora olmaganman. Guvoh bilan pora berish yo, guvoh bilan pora olish degan narsani ham eshitmaganman. Men audio zapisda bor narsa edi o'sha. Men masalan Qashqadaryo Kitob tumanida siz tishlaydiganlarni Qashqadaryo qattaligini daj bilmayman, Toshkentdan nariga chiqmaganman. Qashqadaryoga umrimni bormaganman. Men telefonimni qattandir topishib, o'zligi telefon qilib aytishdi, shunaqa 1200 dollardan odam olgan falon pismadan deb. Men uni masalan o'sha telefon qilgan insonni даже ismini ham so'ramaganman-da. Emushki, men hozir bu gapimni isbotlab bera olmasam ekan, bu Bahrom Ibragimovich gaplari tuhmat qilganga kirib qolar ekanmiz. Ko'chada bunaqa gap so'zlar juda ham ko'p ekan. Endi yana qaytarib aytaman, birovga pora berayotganda menimcha guvoh bilan pora olib kirib bermaydi-ku. Hurmatli rahbarlar, buni o'zingizlar ham juda yaxshi bilasizlar. Birovdan pora olayotganingizda hech qachon guvoh bilan olmaysizlar-yu. Men haqiqat aytaveraman, ilojim yo'q. Nimaga? Mana bo'layotgan narsalar aytaman, bitta ayol sifatida yolg'iz ayol bo'lsam, jon-jonimdan уже o'tib ketyapti. Menga nisbatan qonun zo'r ishlaydi. Bitta video murojaat qilsam, ertasi kuni uyimga uchastkoylar kiradi, orqamdan SMBlardan qidirib kelishadi, mahalla ko'ydan surishtirishga tushib ketishadi. Men hech qanaqa bloger emasman. Ta'kidlab o'taman, men bloger degan so'zni o'zini bilmayman. Men bitta muttaham prokuror uchun qarz qutilib, ko'cha-kuyda yashayotgan ayolman. Yana qaytarib aytaman, hech kimga protsent evaziga prokurorga pul bermaganman. Hech kimdan protsent evaziga yo birovni qaqshatib yo birovdan qarz olib qarz qutulish bilan ovoraman. Yana qaytarib aytaman, men ta'kidlab hozir qayta-qayta aytursam hammani ensasi qotib ketyapti. Bugun aytayotganim, pora berayotganda birovdan birov pora olayotganda guvoh bilan pora oladimi? Agar biz ishonayotgan eng yuqorida turgan shu rahbarni og'zidan chiqqan gap shu bo'lsa, guvohingiz bormi, isbotlab bera olasizmi? Pora berayotganda meni chaqirmagan-ku, guvohlik berasan ertaga yur deb. Yo, umuman birovga pora berayotganda bu mantiqqa sig'maydigan, mantiqqa to'g'ri kelmaydigan narsa-yu. Bu pora berayotganda guvoh bilan berar ekan. Pul berib yuborganman prokurorga. O'sha paytam yaxshi ham aqlim ishlab, o'sha taksida borgan mashinani
shofyorini guvoh qilib olgan ekanman, sudda yutib chiqdim, o'sha inson manga guvohlik berib, yana bitta ikkita odam guvoh qilganim uchun. A pora berayotganda guvoh bo'ladimi? Guvohlik beradimi kimdir? Yo, o'sha bergan odam ham man berdim deb aytadi. Ikki dunyo bir bo'lsin, bergan odam ham berdim deb ayta olmaydi. Nimaga? Ishi bitish uchun pora bergan-ku. U ishi bitgandan keyin u xalaq qilib aytadi, man beruvdim deb. Biladi-ku, aqli yetib turibdi, berganini aytsa ertaga o'sha ishsiz qolib ketishini. Nimasi bu? Nima maynavozchilik? Yana bitta narsa, Shavkat Miromonovich, iltimosda sizdan, mana hozir man nimaga vijdonim qiynalyapti, shundoq menga alam qilib ketyapti, kechadan beri yig'lab yig'lab oxir yana qaror qildim, nimaga yozsam hech kim eshitmayapti, yozsam keltirgan shikoyatingizga keltirilgan nular va o'z vajlaringiz o'z tasdiqini topmadi degan xat kelaveradi kelaveradida, shuning uchun majbur bo'lmay video murojaat yuborishga. Yana qaytarib aytaman, man bloger emasman, man oddiy fuqaro ayolman, kvartirada yashayotgan oddiy fuqaroman. 1,200,000 oylik olar edim. Muhtaram Shavkat Miromonovich, 09.09.2019 yilda PF 58/14 qaroringizga binoan o'tdi, man o'qib chiqdimda o'zim, takomillashtirilsin degansiz-da, bu yerda hozir qisqartirish bo'lib ketdi. Sesda umuman respublika bo'yicha mayli qisqartirish bo'lsin. Birinchidan prezident qarori muhokama qilinmaydi. Qisqartirish bo'lsin, lekin nega yana odamga alam qiladigan narsa, Shavkat Miromonovich, siz korrupsiyani yo'qotaman deyapsiz, korrupsiyaga qarshiman, men korrupsiyani yo'qotaman, ildiziga bolta uraman deyapsiz. Yana qaytarib aytaman, nimaga bolta urilmayapti? Rahbarlar nega urusha olmayapti? Davlat sanitar epidemiologik nazorat markazi ikkiga bo'linyapti. Agentstvo, inspeksiya bo'lyapti. Agentstvoga kecha ishchi komissiya tuzilib, qabul bo'ladigan bo'ldi. Xo'p, qabulda birinchi bo'lib mutaxassislar o'zlari kirishar ekan, mana diplomi to'g'ri keladigan sanfakni bitirganlar. Undan keyin ixtisoslashtirganlar kirar ekan. Undan keyin agar joy qolsa ekan, qolganlar kirar ekan. Endi bitta narsa. Masalan, men 1998 yil medkolleji bitirib, 2-3 yil poliklinikada ishlab, shu bilan SSK ishga kirganman. O'sha yerda SSK ishlayman. SSK har bitta qatta qanaqa ish bo'yotganini yaxshi bilaman. Nima deydi anu? Kitobiy qilib bilmasam ham qatta qanaqa ish qilib, analiz qanaqa oladi, mana qanaqa ishlarni yaxshi bilaman endi. Ja avliyoman deya olmayman. Da endi diplomim to'g'ri kelmayapti degan, lekin o'sha men ishga kirgan yillarim diplom so'ralmagan. To'g'ri, u paytda tizim boshqacha bo'lgan, diplom so'ralmagan. Lekin men o'sha yerda ishladim shuncha yil. Men o'sha malakamni oshirishga borishga ochig'i meni qurbim yetmaydi, cho'nchagim ko'tarmaydi, chunki o'zim kvartirada yashasam, bitta mutaxassis prokuror uchun qarz qutursam-da, hozir malaka oshirishga, o'qishga borishga kamida 5 million pul kerak, men o'tga borib o'qa olmayman. Men diplomim to'g'ri kelmas ekanmish, men ishdan bo'shatildim. Xo'p, endi mana savol tug'iladi. Men qatga borishim kerak, bozorga chiqib kartoshka sotayin deb kommentariyada yozishdi, pirojki soting deyishdi. Afsus, kartoshka pirojki sotish uchun ham оборудка pul kerak ekan. Uni ham borib surishtirdim. Tekstilga borib ishlang deyishdi. Tekstilga borsam, opa, yoshingiz to'g'ri kelmaydi, biz ololmaymiz sizni deyishdi. Chasmiy lubi hoch qatga bordimki, yoshim to'g'ri kelmas ekan. Endi chasmiy bironta joyda ishlaysam, yoshim to'g'ri kelmasa, sizda bir umr ishlaganman. Qaytarib aytaman, birovdan bir so'm pora evaziga pul olmaganman, birovga bir so'm pora evaziga pul ham bermaganman. Balki shuning uchundir, hozir nima qilib bo'lsa ham meni yo'q qilishga harakat qilishyapti. Qara qilib bo'lsa ham nimaga men pora olayotganlarni etib qo'yibman, sotib qo'yibman. Bu narsa yoqmayapti ularga. Ani pravda glaza ko'lat. Haqiqat yoqmayapti hech kimga. Da endi qatga borib ish topish bilmayapman. Turkiyaga ketaysam, ochig'i endi o'tga borib ishlaydigan yoshdan anchagina o'tib ketdim. Anchagina o'tib ketdim. Nima qilay? Etishdi. Shu ish qisqartirishda imtiyozli tomonlari ham bor deyishdi. Oilasida boquvchisi yo'q, yolg'izlani ish bilan ta'minlansin deb etishibdi. Ha, u odamga nima alam qilayotganida? Hozir nolayotganga kirayotgandirman, lekin aytmasam fikrimni to'liq ayta olmayman-da, shuni tushuntirmasam. Uyim yo'q, boshimda erim yo'q, ota-onam
oxirati obod bo'lsin, erta burundan tashlab ketishgan, o'lib ketishdi. Bitta prokurorga pul berib, mana haligacha pulini ololmay, u qarzini qutirib yuribman, uysizman. Endi bitta ishonayotgani 1 million 20 ming oyligimsiz ham qoldi. Da, mana imkoniyat menga imtiyoz qilib berishgani, ishsiz qolganman-da. Lekin vaholanki, inspeksiyaga, inspeksiya aslida biz sanadel degan atdelimiz bor, inspeksiyada qolishimiz kerak. Inspeksiyaga bir umr o'sha yerda yeb ichib, korrupsiyani ildiz otib, obdan ildiz otvaganlar qolishyapti. Qolishyapti 100%. Bugun borib obyektivkalarini qilgani, OBSSdan xat kepti ekan, o'sha obyektivkani qilgani ketishdi. Nimaga? Nimaga sanadel degan atdel bor-da, buni tushunganlar tushunadi. Bu siz anu bizni sohamiz. Sanadelda hamma o'sha inspeksiyada qoladiganlar edi. Nega hammani obyektivkasini olib berib yuborishmadi? Lozim topgani o'sha yerda olib qolib, yo'g'ini yo'q qilishmadi. Nega bir umr necha yillab ishlab, mana shu yerda korrupsiyani botqog'iga botirib tashlashgan, umuman botqoqda botib nimalar qilib tashlagan insonlar yana o'sha inspeksiyaga ishda qolishyapti. O'shalarning obyektivkasi ketyapti. A bu degani ertaga yana dalshi, undan battar korrupsiyani ildizini yana chuqurroq, chuqurroq qilamiz degan maqsaddami? Men tushunmayman. Mana mana shu o'zimni Yangiyo'l tuman davlat sanitar epidemiologiya nazorat markazida bu sanadel bo'lim mudiri bor. O'sha insondan bugun chiqib so'rayapman, men audio zapis ham bor. Nimaga mannaqa tanlab-tanlab oldinglar, hammani obyektivkasini berib yuborsanglar, ular ko'rib chiqib, lozim topganini olib qolib, yo'g'ini yo'q qilishmaydimi sizlar? Nimaga tanladinglar? Hada ularni kategoriyasi bor, ularni staji bor. Konechno ularni staji bo'ladi. Ular pul qilib, pul qilib hamma narsaga erishishgan. Puli yo'q odam bir umr chirib o'tib ketyapti-ku. Puli bor odam bir umr korrupsiyani o'chog'ida yashaganlar yana dalish korrupsiyani qilishaversin, qilishaversin. Ishonmassizlar bari. Hammanglar bilasizlar shu narsani. Mana shu siz desa harom hammasi pul oladi deyishinichi, mana kommentariyalarda ham o'qiyapmiz. Yaqinda ham lavashdan chiqdi ijtimoiy tarmoqda mana siz qaqa qarayapti deb. Haqiqat. Sizdachi 130 ta bizda odam ishlasa 20 tasi botib ketgan korrupsiyaga. Yangi yo'lga kelib sinash uchun любой столовый, novoyxona, somsaxona yo bo'lmasa maktab bog'cha olinglarni g'izzotlarga kirib so'ranglarchi. Botib ketgan korrupsiyaga. Oladigan pulini hammasi. Shu paytgacha olgan, bundan keyin ham mana olishga harakat qilishyapti. Lekin men nima deydi? Men o'zim farishta emasman, menda ham bordi qanaqadir ayb. Ja farishtaman deya olmayman. Lekin imkon qadar mana bunaqa haqiqatni yuzaga chiqarishga harakat qilsangiz, oyog'ingizga bolta urib, bitta bahonani to'g'irlab qo'yib, ishdan olib tashlashyapti. Mayli. Mayli, mana ishdan ketdim. Endi majbur chiqaman yana. Boraman yuqori turuvchi instansiyalarga. Majburman. Nimaga? Yashash uchun kurashishim kerak. Yana qaytarib aytibman, tekstil olmayapti, ishga yoshingiz o'tdi deb. Eshik romlarga borvaman, olmayapti, ish yoshingiz o'tdi deb. To'rs ko'chada kartoshka sotib, pirajka soting deyishdi. Uni ham mana nima deydi? Har ishni o'zini ustasi qilmasa eplolmay. Mayli qoqilar. Endi mani yoshimda hozir, yoshim bir joyga borganda. Bunaqa usiz ham tirichligim bor, yolg'on emas. Idish yuvgan chiqaman, xamir qorgani chiqaman. Lekin kvartiraga to'layman, u pulni qarz to'layman, u pulni shunga shoshib qolaman. Agar solig'im joyida bo'lganda ham o'layga chiqib ketaman. Qozog'istonda ishlab kelgan pulim o'sha prokurorga berganman. Chiqib ketib yana Turkiya-Purkiyada el qatori ishlayapti, o'ylayotgan yo'q chiqib. Shu yerda kunini ko'ryapti, men ham kunimni ko'raman. Lekin balki ishonmasalar sog'lig'im tamom bo'lgan. Bir kun sog' bo'lsam, 3 kun kasalman. Ko'zimni ich hozir agar ko'rayotgan bo'lsa qizarib, davleniyam tushmayapti. Nimaga tushmayapti? Mana shu nohaqligilardan uje chidolmayapman. Uje chidolmayapman. Blogersan, palonsamsan, yo'q. Yo'q, hech kim emasman men, hech kim emasman. Mani orqamda bir suyanchiq bo'lib turadigan ota-onam ham o'lib ketgan. Balki shuning uchundir hech kim meni eshitishi yo'q, hech kim menga yordam qo'lini berishni xolamayapti. Yomon ko'radi hokimimiz, yomon ko'radi prokurorlar, yomon ko'radi sudyalar. Nima qilay? Nima qilay? Sizlarga o'xshab o'qitmagan ekan ota-onam. Qiz bola o'qimasa ham bo'ladi, shu bitta anunda o'qitib qo'ya qolishgan ekan. Hunar o'rgan bo'ladi senga deb. O'qitishmagan ekanda. Endi hamma rahbar bo'lsa bizga o'xshagan dala hayvonlari ham kerak bo'lar, ko'cha supurish boshqa-boshqaga. Hamma rahbar bo'lsa kim ishlaydi?
Hiç kim işlemiydi? Ama rahbar bu kreslodan çıkış kemiğe oturur. Muhtaram Shavkat Miromonovich, sizdan iltimos qilaman. Ulay, uzim ham ko'nglim aynib ketyapti. Mash xudo xolisi, inshaalloh Alloh mani to'g'ri yo'lga boshlasin. Hozir ham to'g'ri yo'ldaman, lekin mana shu video murojaat boshqa qilmay, ilohim boshqa muhtoj qilib, mana shu narsani qilmay to'ydim o'zim ham. Ochiq mana shu video murojaat qilaverib ham charchadim. Kimlardir insonni qotirib, bo'lar bo'lmas kommentariy yozishadi. Ey, nomerimni ham, telefon nomerimni ham tashlayapman. Mani hayotim qiziq qolsizlarmi, kimligimga qiziq qolsizlarmi, esimdan orqamdan yubormanglar, uchastkoylar yubormanglar, kelinglar, mani qo'limda dunyoni hujjati turibdi, xat hujjat, o'sha sudyalar ham menga bekordan bekorga hukm chiqarib, qaror chiqarib bermagan, qarz undirilsin deb, bekordan bekorga emas, qo'limda qancha xat hujjat bor, kelinglar, o'zim bilan o'tirib gaplashib dardimni eshitinglar, orqamdan odam jo'natavermasdan, xudo xayringlarni bersin. İşsiz ham qoldim mana shu 1 million 20 million o'sha pulam yo'q bo'ldi endi. Mayli o'lmasam kunimni ko'rarman. Lekin Shavkat Miromonovich sizdan iltimos. Sizni prezident qarori deb, sizni xalqi ichida sizni pesh qilishyapti prezident qarori, prezident qarori. Lekin sizni qaroringizni o'sha 58-14 o'qib chiqdim. O'tdi hech qatta qisqartirilsin. Shtat qisqartiringlar degan so'zingiz yo'q. O'tta takomillashtiringlar degan. Takomillashtirish so'zi menimcha rivojlantiringlar. Bunda bir sesam ishlasin. Ha deb korrupsiya qilavermasdan xalqimda o'ylasin, saloy maktablar vakolat olingandi. Mana vakolatdan berilyapti. Qani endi ko'ramiz. Endi ko'ramiz. Ana staloviylar, maktab bog'chalar endi ehtiyot bo'linglar. Ana endi borib sizlar nima qilsa qilishadi. Men aytaman. Men aytaman, nimaga ishlamayman, ishlamayapmanmi? Ishlaganlar pul qovatganlar, bilib olinglar. Qatta nima qilib pul qilishayotganini. Hamma biladi, Yangiyo'lda hamma biladi kim qanaqaligini. Sizni kim qanaqaligini butun Yangiyo'l shahar tuman bilishadi. Necha yildan beri kim ishlab, necha yildan beri kim nima biznes qilib o'tib pul qilib yurganini ham yaxshi bilishadi. Lekin o'shalar yana dalish pul qilishayotdi-da. Bu haqiqiy nochor qiynalgan insonlarni it kabi ko'chaga irg'itib otib tashlashdi. Borib isbotlab beraman, mana audio zapis eshitinglar desa, ishongan, o'zimiz ishongan respublika rahbarimiz, guvohingiz bormi? Guvohingiz bo'lmasa tuhmat qilganga kirib qolasiz. Ha? Odam joni chiqib ketar ekan, pul berayotganda kim guvoh bilan olib kirib korrupsiyada, pora berayotganda guvoh bilan olib kirib pul beradi. U eshitardim, esim raspechatka pul berar ekan, ushlab bir, ana o'shanaqa qilsagina ushlab oladi. Pul berganlar berib nima qilsa qilib yotishibdi. Nima qilsa qilib yotibdi. Bundan keyin ham mana harakat qilishyapti. Bundan keyin ham bob boyagidek o'zimizni korrupsiyamizni qilib, biznesimizni qilib yuraveramiz degan maqsadda. Vot menga o'xshagan shahardan bitta yigit bor, mana shunaqa menga o'xshab haqiqatni gapiraveradi, gapiraveradi mana. Hozir telefonlasi u ham ishsiz qolib ketibdi. Uni ham haydashibdi, bahona qilib diplomim to'g'ri kelmaydi deb. Vaholanki, diplomi to'g'ri kelmasa ham, o'sha diplomi to'g'ri keladigan g'irt o'g'ri muttaham poraxo'rlardan ko'ra bizda ozgina bo'lsa ham, ozgina farishta emas biz, ozgina bo'lsa ham vijdonimiz bor. Qarzga pul olib ko'planib, vaqtida pulini bera olmay, qiynalib, pulini bera olmaganim haqiqat. Uning uchun o'sha qarz olgan insonlarimdan uzr so'rayman. Alloh umrimni uzoq qilib tursa, xudo xolasi o'shalarning ham pulini qutulaman. Lekin o'sha qarzga olgan pullarimni bitta muttaham prokuror qarzini qutulish uchun berganman. Lekin o'sha pullardan o'zim bitta narsa yeb, bitta narsa kiymaganman. Yashirmayman, kommentariy yozishyapti. Men sizni bozordan o'tayotganingizni ko'raman. Hada zo'r kiyinib ani qilib yurasiz. Kiyinadigan butikimni oti Yangobodda Tizikopka bozor, eski bozor. Butik, o'sha yerdan borib kiyinib kelaman. 10 ming, 15 mingga ustimga majburmanda. Ishlayman, ko'chaga chiqishim kerak. Yalang'och chiqa olmas ekansan-da. Qiynalayotgan odam hammasi yalang'och yura olmas ekanda. Ilojsiz. Xohlasanglar, havas qilayotgan bo'lsanglar, kiyinishimga Tizikopkaga borib, o'sha yerdan 10 ming, 15 mingdan kiyim olib kiyinglar. O'sha yashiradigan narsam ham, uyaladigan narsam ham qolmadi. Muhtaram Shavkat Miromonovich, sizdan iltimos qilaman, iltimos, uje xudo xolasa, inshaalloh nasib qilsa mana shu oxirgi video murojaatim bo'lsin. Iltimos. Siz sohasini takomillashtirgin deb buyruq chiqaribsiz, qaroringiz chiqibdi, lekin nima deydi? Takomillashayotgani yo'q, naborot, korrupsiya botqog'iga dalshib otishyapti. Xuddi shu korrupsionerlar yana joyida qolyapti. Oliy ma'lumotli, nima deydi?
ixtisoslashgan korrupsionerlar o'z joylarida qolishyapti. Shavkat Miromonovich, boshingiz omon bo'lsin. Iloyim yurtimizni, mana shu O'zbekistonni kelajakda adolatli davlat qurishingizda Alloh sizga sabr, juda ham katta sabr bersin. Iloyim boshingiz omon bo'lib, atrofingizdagilarga ham insof bersin, iymon bersin, ertaga Allohning oldiga borganda qanday javob beraman degan tuyg'u qiynasin azgina shularni. Rahmat eshitganingiz uchun. Iltimos, ming bor uzr, kimlanidir asabiga tegib, joniga tekkan bo'lsam, ming bor uzr, lekin iltimos, meni ham to'g'ri tushuninglar. Qiynavordi hayot, qo'limdan hech narsa kelmayapti. Yolg'izligim juda ham pand beryapti. Iloyim, meni boshimga tushgan kunlar dushmanim boshiga ham tushmasin. Hammanglarni, hammanglarni Alloh o'zi qo'llab-quvvatlab, omadinglarni berib, oilangizlar tinchlik, xotirjamlikda yashash nasib qilsin.